Tamido Collection va Tamid Collectionni oyoq kiyimlarini ham juda ham arzon chiqazganmiz, qizlar, ishoninglar. 300 ming, 350 ming sotilayotgan ushbu oyoq kiyimlarni biz 120 ming so'mdan chiqazib qo'yganmiz, коробка, подарочный paket, dokumentlari bilan. Asli bularimizni mana shu ko'rsatayotganlarimni, qizlar, oldi yopiq, orqasi ochiq, kichkina нежный каблук chali oyoq kiyimlarimizni 100 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Zo'r narx, dahshat, qizlar, bu narx. Bularni sarpo uchun olsanglar ham, sovg'a uchun olsanglar ham, ko'ylakchalar bilan olish, kiyishga olsanglar ham bo'ladi. Bemalol xohlagan narsanglar bilan kiyib ketaverasizlar. Umuman olganda, bu qatordagi tovarlarimizni narxi aralashma narxlarda, har xil, o'ziga qarab narx chiqazilgan va ushbu tovarlarimizni ham -20 ming chegirmasi bilan olib ketasizlar. Misol uchun, mana shu сеточный, juda yam chiroyli krossovkamiz, bunimizni 160 mingga emas, 140 ming so'mga olsanglar bo'ladi chegirmasi bilan.